joriy yilning 28 noyabr kuni ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi qonuni qabul qilindi ushbu muhim hujjat kadastr sohasida qator o'zgarishlarga imkon yaratdi galdagi lavhada shu qonunning mohiyatiga to'xtalamiz ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi qonuni o'nta bob 74 to'rtta moddadan iborat ushbu hujjat kadastr sohasidagi munosabatlarni tartibga soladi mulkdorlarning huquqlarini davlat tomonidan kafolatlash va himoya qilishni qonun doirasida amalga oshirilishini ko'rsatadi shuningdek ushbu qonunda xususiylashtirilgan yer uchastkasi va tugallanmagan obyektlarga bo'lgan huquqni ro'yxatdan o'tkazish nizolarni sudgacha hal etish nazarda tutilgan ushbu qonunda asosan ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazuvchi organlarning vakolatlari ya'ni o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining vakolatlari, ya'ni kadastr agentligi maxsus vakolatli organ sifatida belgilanib uning vakolatlari belgilangan bundan tashqari davlat soliq qo'mitasi huzuridagi kadastr agentligining davlat kadastrlari palatasi davlat ro'yxatida o'tkazuvchi organ sifatida belgilanib uning vakolatlari maxsus mazkur qonun bilan belgilab berildi ushbu qonunda ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazishning asosiy prinsiplari turlari vakolatli organlar va ularning sohadagi belgilangan vazifalari aks etgan kadastr sohasidagi o'zgarish va yangiliklar ushbu hujjat asosida yanada takomillashadi deish mumkin